Доставка si olib keluvdim. Siz? Ne? Kim ekan u? Zopa. Uyalmaysanmi otang tengi odamlar bitta kvartirada, a? Qosh ko'zi qop-qora, sochi jamalak qiz, kelajagi yo'q tungi kapalak, esiz. Oh, Einstein. Epstein. O'sha. Uyalmaysizlarmi qizingiz tengi odamlar bitta kvartirada, a? Puli go'sht deyman. Puli go'sht. Tinchlikmi? Qo'shmachi Roza opa. Siz uyushtirdingizmi bu uchrashuvni, a? Siz boylarga qizlarni topib berasiz-da. Et topgan hunaringga sani. Причёска ni qara, sherkalla, Mufassaga o'xshaydi. Что за шум? В чем дело? Kim edi bu qari tullak? Guadalupani onasimi? Yo, bu хозяйка bo'lsa kerak, a? Sut ishni qo'ygan sizlarni. Uyalmaysizmi, xola? Qarisi bor uyni parisi bor deydi. Siz парочка qo'ygansiz. Tavba qiling. Ye? Dada? Siz kim bilan? Guadalupani onasi bilan. Yo'q, necha xonali uyingiz, ona? Ha. O'zbeklar bekorga qaynota kelin degan novella olmas ekan. Hayotdan olar ekanda, ha? Oh, sizlar bilasizlar nima yeyishni? Chef lavshasidan yeyapsizlarmi? Buni har xil ta'mi borda, ha? Ot go'shtidan, индейка lik, sirligi ham borda. Ot go'shtidan yeyapsizlarmi? Kuch bo'ladi-da, ha? E, bo'ldi qiling, e. Bu mani oilam bo'ladi. Siz noto'g'ri tushunyapsiz. Bular mani oyim, bular mani adam, buvim bo'ladilar. A, dadam nima qilyapti? Bizanikiga sovchilikka kelgandilar. Bo'ldim, endi qizinglarni bermaysizlarmi? Ha, beradi, beradi, bermay qayerga boradi? Yo'q, dada bermaydi. Nimaga bermaydi? Onasini sherkalla deb qo'ydim-ku. Ha, hovliqib o'l. Bilmadim. O'xshaydi-da.